Assalomu alaykum. Va 2-chi davolash fakulteti 412-B guruh Qahhor Muhammad Yusuf talabasi Chov kanali oldingi devori mustahkamlashga qaratilgan Jirar Bauru usulini tushuntirib beraman. Bu bir necha ketma-ketliklardan iborat bo'lib, dastlab aponeuroz kesiladi, undan keyin churak kesish amaliyoti bajariladi. Bundan keyin churak kesish amaliyoti bajarilgandan keyin plastikaga o'tiladi. Plastikada ductus deferensni oldidan birinchi qator, ya'ni musculus transversus abdominus, musculus obliquus internus abdominus pupak bo'ylamiga tikiladi. Ikkinchi qatorga o'tiladi. Ikkinchi qatorda esa kesilgan yuqori aponeuroz qismini pupak bo'ylamiga tikiladi. Uchinchi qatorda esa pastga kesilgan aponeurozni yuqoriga aponeurozga duplikatura hosil qilinadi. Hozirda bu usul eskirib borayotgan usul hisoblanadi. Hozirda bundan-da zamonaviy usullar ishlab chiqarilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.